Yana bir bor assalomu alaykum. Mana ukajon, aynan shu yo'lda uchrashgandik siz bilan. Bir yil o'tdi. Mana shu hodisani sizga batafsil tushuntirganman. 10 yillardan beri harakat qilamiz. Lekin hech qanday ijobiy natija yo'q. Faqat qilamiz, bo'ladi, shu gapdan nariga hech kim o'tmaydi. Byudjetda pul yo'q deydi. Byudjetda qachon bo'lgan? Yuqorida tashkilotlar ko'rib turgan bo'lsa kerak, bilib turgan bo'lsa kerak mana shu masalani. Xalq ezilib ketdi. Mana o'tgan yili ro'za oyida juda og'ir gap gapirgandim. Mana shu yo'ldan o'tadigan shu atrofda 10 mingdan ziyod aholimiz bor. Mana har kuni iftorlik, ro'za vaqti, mana bugun 25 sana. Mana shunda shu iftorlik, har bir iftorlikda mana shu yo'lni buzib shu ahvolga tashlaganlarning zurriyatiga, ota onasiga, hammasiga chiroyli qilib duolar qilyapti har bir tarafida. Mana shuning oralig'ida bir yil o'tdi. Yana ro'za oylari keldi. Hech qanday hech kim qimillagani ham yo'q, hech qanday harakat ham bo'lgani yo'q. Mana shu yo'lga aloqasi bor odamlarga har yamaga tushganda shularning haqqiga endi aytgan tilida, aytmagan dilida duo qilib yotdi. Yana bilmadim, qaysi tilda aytish kerak, nima qilishimiz kerak. Hozir bizni ayrim rahbarlar, balkim meni shu yoshga yetganda yozuvchilik qilib yuribdi deydi. Endi qarang, men indamasam, u indamasa, rahbarlar, yuqoridagilar qilmasa, qayerga, kimga boraylik? Ayting, ukajon, kimga borishimiz kerak? Agar ukam biz noto'g'ri narsa sizdan talab qilayotgan, davlatdan talab qilayotgan bo'lsak, uni ham hozir aytib keting bizga. Noto'g'ri qilyapsiz deb. Nohaq so'rayotgan bo'lsak, buni ham ayting, ukajon. Ukajon, mana shu mening gapimni shu yerda yashayotgan aholi mana Samarqandga qaraydi, Jizzax territoriyasidagi 20 ming, 30 ming aholi nomidan bor haqiqatni prezident darajasiga yetkazib qo'yish sizdan iltimos qilaman, ukajon. Keyingi masala svet masalasi. Mana stolbalar o'tgan yili qo'yilib boshlanuvdi. Lekin biz juda xalqimiz bilan quvonib, mana shu narsa amalga oshdi, Xudo xohlasa joylik bitadi degandik. Lekin shu tashlandiq holatda qolib ketdi. Hozir o'rnatilgan bo'lsa bir 40 ta o'rnatildi. Oxirgi ham yetmadi, boshi ham yo'q, oxiri ham yo'q. Buni hech qanday yechimi yo'q. Chiqmagan joyimiz qolmadi. Mahallamizga kamida bir 50 ta stolba kerak mana shu yerga. Qishloqning o'ziga, Sho'rcha qishlog'i. Bir yil bo'ldi to'xtaganiga, hech buni holdan xabar oladigan odam ham yo'q, hech javob beradigan odam ham yo'q. Agar yomg'ir yog'adigan, shamol bo'ladigan bo'lsa, aynan hozir biz maktabni oldida turibmiz. Bu yerda почти 250 ta bola o'qiydi. Nat qo'rqinchli, achinarli. Sababi simlarimiz charchab xizmatini o'tab bo'lgan. Eng achinarlisi aynan maktabning oldi shunaqangi rasvo holatda. Buni tekshiradigan ham, so'raydigan ham odam men ko'rmadim. Bir uzilsa свет, 2 kun, 3 kun свет bo'lmaydi. Aholini norozi qilayotgan bitta masala mana shu tok masalasi. Mana keyingi masala maktabimiz bo'yicha. Mana shu maktabda 250 ta bola o'qiydi. Maktabimizda sport zal yo'q. Mana ko'ring o'zingiz, ukajon. Mana stadionimizni ahvoli: loy, qor. Bolalar mana shu yerda o'tkazadi. Mana hozir kun isigan kuni mana shunday tashqarida o'tkazyapti. Agar sovuq kuni bo'lsa, bolalar umuman физзарядка ham qilmaydi, hech qanday fizkultura darsi o'tilmaydi desak ham bo'ladi. Sababi sharoit yo'q. Aytaversangiz, gap ko'p. Mana maktabimizga 40, 71-maktabga 40 tonna ko'mir berilgan, lekin почти 30-40% kunga chiqyapti. Mana bolalarni ahvolini qarang, рабочий larni. Mana shuni yalamasa iloji yo'q, bari мусор, mana uyilib yotdi. Assalomu alaykum. Mingbar Uzr aka, maktabda ishlaysizmi? Kim bo'lib? O't yoquvchi. Necha tonna ko'mir oldinglar? Tugadimi? Necha tonnasi yaroqsiz chiqyapti? Qancha qismi? Kamida 15 tonna bor. Uchdan biri, a? Uchdan biri. Buni endi yoqib bo'lmaydi endi. Yo'q. Yonmaydida. Mana, ukajon, ko'mirning ahvoliga qarang, uchdan biri kukun. Har kuni shu ahvol. Ertalabdan kechgacha mana shu uch kishi yelaydi mana shu. Bunga kim javob beradi? Ta'limning kattasimi, ko'mirni kattasimi? Joniga ahvol.